KFF. Bugungi videoda bir hafta, 2 hafta chiqmay qoldi, chunki yangi mikrofonlar bilan qaranglar. Oldin 500 almaz aqlardim, hozir 304 almaz bor. Birinchi o'rinda mana bunaqa narsalar kelgan. Ikkita stena kerak bu yoqdan. Mana bir qanaqadir robot kalla. O'varamiz bir. Keyin pastroqda old 2016 mi nechi? Mayli, hazillashdim. 2020 21 ov. Keyin bu yoqdan chiqamiz. Mana shu yerga kiramiz. Mana shu. Bu tarafga o'tib, mana bundan bir aylantirib ko'ramiz. Iloji boricha. Ya, ya, ya. O! Uy. He. Bomba ekan. Takansa mana shuni ochish kerak-ku. Davay. Qani bir pastroqqa tushib, mana bu taktikachalardan ham qilib turish kerak. Qaytamiz qaniydi. Endi bir pastroqqa tushamiz-da, mana. Mana shu ham bor edi. Qaytaramiz 39 taga. O, ikkita anaqa lut. Ha, bu bilan tugab qolmaydi video hozir. Eng anaqa joyi bo'ladi. Tez orada yana chiqib qolsa kerak. Pastroqqa tushamiz. 13 olmos ana unga qolib turadi, nima edi? Mamutdan hali olmos yig'ib yana ovarib qo'yarman videoga. Hozir bir mana buni chekib turamiz. Samuray o'chaganini ochamiz. Ровно 200 ta, bundan 35 tani. Video. 35 tani nima qilar ekanman? Mana bu kerak emas. Mayli, turib turursan, ortiqchalik qilmaydi. Ya, qo'ya, orzu-ku, samuray. Zombi samuray. Bir kirsa bo'ldi endi bir Wi-Fi'da, kirdi. Yana nima qilsa bo'larkan? Yaxshi oldik, nega ikkita stena oldik? Kerakda. Bittasi bo'ldi, bittasi normal. Davay bir taktikachalarni qilamiz. Bir muhimi mana bu ayig'i bermasin. Qiz bolaga kiyim tushmasin. Muhimi mana shu. Davay 1 2 3 yo'q, admin. 2 yo'q, admin. 3 yo'q, admin. 4-inchisi ketdi. Davay. Va. Futbolkasi normal. Hech choribdi boru. Futbolkani qo'yib oling. Shuni ham beradimi kelib-kelib? Oy, legendarniy. Qani, ko'raylikchi. Futbolkasi yo'q ekan. Nimadir o'chib turadigan. Ana bir normalniymikan? Shuncha olmos ketqizdimi mashinga? Mashinga. Ancha olmoslar qilib bunga yig'dingiz-ku. Wi-Fi ham bir ochilmaydi. Qani. To'xtatib tura qolamiz. Mana u normal kiyim ekan. Mana bir aniq qilamiz. Kiyaveramiz. Qanaqa tushar ekan bunisini endi sekin ko'raveramiz. Bu yer kirib bundoq qilib turib pastroqqa tushib mana bundan bitta bosib yuborar ekanmiz. Shunda 10 almos qoladi. 9 degani bitta narsa ovoraman yig'ib turib. Dai mashina bosib yuboraylik. Ya. Bunga ham bir 18 ta anaqadan orsam bo'lmaydi. Katana bo'lmaydi, buka 100 ta. Hamma tushish ehtimoli bor edi, bomba tushib qoldi. Ha. Mana buni ochsam bo'lar. Ichib kelmaganmi bunga? Ya. Xo'sh, bugungi video tugab qolsa kerak shu bilan. Shundan keyin bir O'zi нормальный, нормальный kiyim tushdi o'zi. To'yni ochish kerak. Вот так, вот так. Bilan bugun video tugasa kerak.